Hozirda qisman tahlil qiladigan asarimiz Mirmuhsinning ijodiga mansub Ilon o'chi romanidir. Romanning etik va estetik jihatlari, undagi inson qadri, milliy urf-odatlar, qadriyatlar, axloqiy tomonlari haqida fikr yuritamiz. Bu roman 4 fasldan iborat. Ilon o'chi romanida 1896-1990 yillardagi o'tish davridagi voqealar tasvirlab berilgan. 45 hikoyadan iborat ushbu asarning sarlavhasi haqida to'xtalib o'tsak, asarda shunday rivoyat keladi. Fil jabr chekkan kimsadan 10 yillardan keyin ham o'ch olarmish. Ot 3-4 yilgacha unutmaydi. It undan ham ko'proq xafa bo'lib yuradi. O'ch olganda ham yomon odamdan uzoqlashib ketadi. Ammo ilonning jufti qasd qilgan kimsani umr bo'yi poylab yuradi. Bunga misol tariqasida qadimda shu qishloqda o'ldirilgan 1,5 qulochlik ilonning sherigi cho'pon yigit ortidan uzoq yaylovga ham borgan ekan. Tun cho'kib, mollar chetdagi qo'nalg'asida hordiq chiqarib, uxlab yotgan cho'ponning borib tishlagani, zaharlab o'ldirgani haqida hammaga ma'lumdir. Mirmuhsin o'zining bu romanida halollik va riyokorlik hamma vaqt to'qnashuvda bo'lishini ko'rsatadi. Hatto mansabdor o'zbek oilasining qizi Nigora qismati, uning fojiaviy muhabbati ham halollik bilan riyokorlik olishuvi otashida toblanadi. Yuqorida aytilganiga ko'ra, ilon o'ldirilgan o'z jufti uchun qachonlardir o'ch oladi deyiladi. Nopok kimsalar ham qattiq o'ch oladi. Romanning bosh qahramoni ziyoli oila farzandi Nigora va bo'lajak doktor Habibdir. Asar voqealari bevosita bosh qahramonlar hayoti, ular bilan bog'liq ravishda sodir bo'ladigan hodisalar orqali gavdalanadi. Birinchi hikoya O'zbekning nikoh to'yi deb nom olgan hikoyada. Hamma xalqlarda ham nikoh to'yi umr tantanasidir. To'y qutlug', ammo O'zbekning nikoh to'yidek saxovatli to'y bo'lmasa kerak. Odam ato vaqtlardan boshlab o'zi shunaqa. Bir hisobda buning nimasi yomon? Umrda bir marotaba elga osh bermagan, karillab yurgan, janozasiga 6 odam to'planganlarni ham ko'rdik. Shu o'rinda xalqimizdagi bir maqol yonimga keldi. Birni ko'rib fikr qil, birni ko'rib shukr qil. Milliy qadriyatlarimizdan biri bo'lmish, orzu-havas bilan qilinadigan o'zbeklarning to'ylari o'zgacha. Asarning bosh qahramonlari bo'lmish Nigora va Habib ham shu to'yda tanishishadi. Habib ba'zan o'ziga tasalli berar edi. To'yga bormoq ixtiyoriy, ammo janozaga bormoqlik farz, insoniy burch. Bu orqali milliylik va insoniylik qadri tushunchalari haqida ma'lumotlar olsak bo'ladi. Asarda alohida e'tiborni tortgan shu narsa bo'ldiki, estetikaning kategoriyalaridan biri bo'lmish komediya yo'nalishidan keng foydalanilgan. Nigora va Habib o'rtasidagi suhbatda ular o'zaro turli hazillar va latifalardan foydalanganlar. Nasriddin afandi hangomalaridan bir nechta misollar keltirilgan. Habib taassuf bildirib, Nasriddin afandi ham bozorda ketayotgan ekan. Boshidagi yangi qalpog'ini o'g'ri olib qochibdi. Afandi bo'lsa o'g'ri ketidan chopib quvlaydi desalar, u bamayli xotir bozordan chiqib to'ppa-to'g'ri qabristonga borib, darvoza oldida o'tirgan emish. Orqasidan ergashib kelgan odamlar, "Mulla Nasriddin, qalpog'ingizni o'g'ri u tomonga olib qochdi-yu, siz nega bu tomonga kelib o'tiribsiz?" debdi. Afandi bo'lsa, "O'sha baribir bir kuni shu yerga keladi", debdi. Estetikaning yana bir yo'nalishi bo'lmish ulug'vorlik, adib asarda bundan foydalangan. Bosh qahramon Nigoraning xarakterdagi xususiyatlariga kelganimizda ham buni sezishimiz mumkin. O'zga to'q oilada katta bo'lgan 20 yoshlik bu qizning xulqi ayrim o'rinlarda hech narsani bilmaydigan yosh boladek tasvirlangan. Mashinaga o'rlab yurib ketdi. Ona bola ammaning qizlari, ovsinlari haqida imo-ishorali gaplashdi. "Juda eskicha-ya", dedi Nigora. "Kursiga qo'ygan shirinliklar 100 ta mehmonni ko'rganga o'xshaydi. Konfetlari shimib qo'yilgandek qirrasi yo'q. Xudo biladi, ichi qutlaganmi?
ammalar tubdonni yonlariga qo'yibdilar. Ko'nglim ozib ketdi. Bir muxsir Nigorani hislatlarini ochib berishda unga ta'rif bermagan, lekin biz mana shu uning o'z jumlalaridan ham holatlariga bildirilgan fikrlardan o'zimiz uchun xulosa qilishimiz mumkin. Yoki hozirgi suhbatga e'tibor beraylik. Oyi, Xudo bormi o'zi? Nigora avval onasiga, keyin Qo'qonlik Lazokatxonning dugonasiga qaradi. Xudoga ishongan odam uchun Xudo bor. Xudoga ishonmagan batofiq, yomon odam uchun Xudo yo'q. Nigora bosh irg'ab tushundim ishorasini qildi. Shunda ham Nigoraning qay darajada bilimga ega ekanligini bilish mumkin. Balki buning ta'sirida o'sha davr siyosati ta'sir etgandir. Nima bo'lganda ham oilada farzandlarga tarbiya masalasi birinchi o'rinlarda turadi. Bulardan eng kattasi Nigoraning bilimsizligi deb hisoblayman. Tarbiyada ham ota, ham ona deyarli bir xil darajada bo'ladi. To'g'ri, unda onalarimizning o'rni muhimroq. Lekin ayolni tarbiyalab turguvchi bu erkak kishi hisoblanadi. Nigoralarning oilasida asosan oila boshlig'i davlat ishlar bilan band bo'ladi. Qolgan yumushlar esa onaning zimmasiga qoladi. Bu bilan Mahbubaxonga bo'lgan fikrim salbiy emas, lekin tarbiya masalasiga u o'zining asosiy e'tiborini qaratmagan. Xulosa o'rnida aytadigan bo'lsak, asarni o'qigan sari 45 hikoya o'z ketma-ketligi bilan o'quvchida qiziqish uyg'otadi. Falsafiy va hayotiy mushohada qilishga chorlaydi. Asar juda qiziq. Buni albatta o'qib chiqishingizni tavsiya qilaman va har biringiz o'zingiz uchun, shaxsiy qarashlaringiz uchun chiroyli yakuniy fikr olishingiz mumkinligini bildiraman. Umumiy olganda, har bir xususiy fikr xususiyligi bilan farq qiladi. Har bir narsadan go'zallikni ko'ra olishni o'rganing va go'zallikni o'zingiz har qadamda o'z axloqingiz bilan yarating.